Qanday ikkalasi ham, ha? 50 ming so'mdan ekan. Bozoringizni bersin. Narmi, odammi, tovus? Nar ekan. Uyda boshqa bormi yana? Yo'q, xolosmi? Telefon nomeri necha? 97'li. 97'li. 621. 621. İşte 03. 03 03. 1 million kam bor ekan, bozoringizni bersin. To'rttasi 1,5 million ekan. Oqlar 100 mingdan bir jupmi? Ha, koreys. Donasi 100 ming ekan. Koreys. Koreys. Qorasicha? 120 ming. Qorasi 150 ming. 120 ming. 120 ming, bozoringizni bersin. Zot qanaqa bilan? Ikkitasi 300 ming kam bor ekan. Bozoringizni bersin. Qo'shami 500 ming ekan. Yo'ndagi 250 ming ekan. Xo'rozmi bo'lar ikkalasi ham? Ikkitasi ham to'q. Ikkitasi ham to'q. Bozoringizni bersin. Xo'roz 150 ming ekan. Xo'roz 150 ming. Mana qanaqa bu tovuq? Bo'ladi. Ha, bolalarida bilan. Bolasi bilanmi bu? Ha, bolasi bilan. Nechi pul? 300 ming ekan bular. Nechta bolasi bor? To'rtta bolasi. To'rtta bolasi bilan 300 mingdan bor ekan. Zot qanaqa buni? Zo'rda shu onasi bilan shapkali shunaqa. Shapkali. Beshtasi 100 ming, zot qanaqa bularni? Götürün bilamiz biz avuqlar. Mana xo'rozcha. 60 ming bu. 60 ming ekan. Ha, bozoringni ham yutsin. Xo'rozmi ikkalasi ham 100 ming so'mdan ekan. Ha, popugaylarchi? 350 ming. Jufi 350 Ikkitasi ming. 100 ming. Mana ular qanaqa endi? Qo'shamimi? Ha, uni ko'rsam. Xo'rozmi bular? Jup aka ikkitasi. Nechi pul bu jupi? 800 ming. 800 ming. Bular qanchada? Bular 300 mingdan donasi. Donasi 300 ming. Ko'rsanmi? Olat ket, beshtasi. Bozoringiz bersin.